Sizlar bilan kelishamiz. Mana shu videoga 88 mingta layk yig'asizlar va aynan mana shu videodan menga ровно 20 mingta yangi obunachi keladi. Yangi obunachilarni man pastda kommentariyada yozib qo'ygan bo'laman. Juda nechta kelganini bemalol ko'rishingiz mumkin. Obuna bo'lmasa obuna bo'lib qo'ying va layk bosing. 88 mingta layk va mana shunaqa dahshatli videoni yangi qismi. Umuman boshqa lokatsiyada, bilmayman, tashlandiq qabristondami, tashlandiq binodami, qanaqadir tashlandiq 100% qo'rqinchli joyda bo'ladi. Ну, lekin bugungi shuncha harakat просто bekor ketdi. Ну, bilmayman, Sardor nima qilishyapti? Ertaga soz harakat ko'ramiz. A buni videosini esa shartli boshlagandan keyin layk va obuna bo'lgandan keyin chiqadi. Ну, bitta narsa kayf qildim. O'rmonda birinchi marta bunaqa holatda bo'ldim. Зато Sardorni qidirish bahona maza qilib oldim. E, manamku maza qildim. Adrenalin прям чёткий bo'ldi. Oxirida topishimiz kerak edi, ishonasizmi? Uff. Ну да, do'stlar, ko'rib turganingizdek, bizni baribir Sardor topolmadik. Lekin mana hozir mana aynan mana shu video yozayotgan paytda biz Sardorni topdik. Ya'ni ertasi kuni bizni, ну, aytolmayman-da endi. Juda qo'rqinchli joyga bordik va juda jirkanchli bo'ldi, o'rtoqlar. Lekin bu video haqida gapirishga hozir juda ham erta. Chunki o'rtoqlar, hali sizlar laykini bosmadinglar. O'ylashim bo'yicha obuna ham bo'lmagansizlar. Shuning uchun ham давайте, o'rtoqlar, shartlar ikkitagina. Agar sizlar mana shu qiziqarli va biz qiynalganimizni, o'rtoqlar, to'g'ri tushundinglar, man o'g'il bo'laman. Kimgadir qo'rqib, baqash qilib shiylik yurganimni ko'rish menga qaysi bo'ladi, uyalaman. Lekin agarda sizlar mana shartni bajarsanglar, man sizlarga mana shu videoni chiqaraman. Shartlarni o'zinglar bilasizlar, o'rtoqlar. 88 mingta layk bosib qo'ying va obuna bo'ling. Obuna bo'lsa, ko'rayotganlar juda ham ko'payib ketadi, o'rtoqlar. Hamma obuna bo'lib qo'ysin. Aynan mana shu videoni 20 mingta obunachi kelsa, biz bu videoni davomini chiqaramiz. Hamma suratga olinib bo'lgan. Просто sizlar shartni bajarasizlar va резко davomini chiqarib yuboramiz. Shunaqa gaplar, do'stlar, aktiv bo'linglar. Man to'g'ri. O'tir, o'tir, o'tir. O'tir, yot, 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 o'tir, o'tir, do'stlar. Afsus. Do'stlar! O'rtoqlar, tuganyaptimi? Mana qara. Mana qara. Yur, yur. Mana qara. Yop, yop, yoping. Derazani yoping. Yop, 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 yop. Всё, o'rtoqlar. Ну, mayli, do'stlar, albatta videoga layk bosib qo'yinglar. 88 mingta layk va aynan mana shu videodan 20 mingta obunachi. Va bu videoni davomi chiqadi. Ana endi biz bu tezroq yo'qoshdik. Agarda videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga 5 soniyani qoldi. Qani ko'ramiz, kimlar videoni oxirigacha ko'rar ekan. Aytgancha, mana bu videoni YouTube sizlarga tavsiya qilyapti. O'tib ko'ringlar.